assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz uy joy sotib olish uchun subsidiya ajratish soddalashtirildi e ikki ming yigirma birinchi yil dasturi doirasida subsidiya ajratish to'g'risida xabarnoma olgan toshkent shahrida doimiy ro'yxatda turadigan fuqarolarga toshkent viloyatida qurilgan uy joylarni ipoteka krediti asosida sotib olish huquqi beriladi bu haqda o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasi tomonidan joriy yilning o'n to'rtinchi oktyabr kuni qabul qilingan aholiga ipoteka krediti va uy joy sotib olish uchun subsidiya ajratish jarayonlarini soddalashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi qarorga so'z boradi qaror bilan 2022 yil 1 dekabrdan boshlab quyidagilar belgilandi subsidiyaga talabgorlarni tanlab olish komissiyalari tarkibidan yoshlar ishlari agentligi bo'lim boshlig'i va aholi bandligiga ko'maklashish markazi direktorlari chaqiriladi subsidiya olish uchun arizani aholi bandligiga ko'maklashish markazlari davlat kadastrlari palatasining huquqiy boshqarmalari yoshlar ishlari agentligi bo'limi va tuman shahar hokimligi tomonidan ko'rib chiqish tartibi bekor qilinadi bunda mazkur tashkilotlarning ma'lumotlari subsidiya nuqta idm nuqta uz dasturiy ta'minoti da orqali avtomatik tarzda shakllantiriladi subsidiya ajratish maqsadida uy joyga muhtoj fuqarolarni aniqlashning ijtimoiy mezonlari doirasida quyidagilar ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan ayrim shaxslar toifasiga kiritiladi yosh oilalar jumladan 30 yoshdan oshmagan fuqarolar olis va chekka hududlardagi byudjet tashkilotlariga boshqa hududlardan ishlash uchun kelgan oliy ma'lumotli mutaxassislar va tibbiyot xodimlari ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi noyabrga qadar labor migratsion dasturi va kadastr agentligining milliy geografik axborot tizimi portali subsidiya nuqta idem nuqta uz dasturiy ta'minotiga integratsiya qilinadi moliya vazirligi tomonidan joylashtirilgan mablag'lar hisobidan ipoteka krediti ajratishda qarz oluvchilarga qarz yukining eng yuqori chegarasi hamda subsidiya olish uchun bir kalendar yilda ikki marta ariza berish bo'yicha belgilangan cheklovlar bekor qilinadi ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi noyabrga qadar ikki ming yigirma ikki ming yigirma ikkinchi yillar dasturi doirasida subsidiya ajratish to'g'risida xabarnoma olgan fuqarolarga ipoteka krediti foizlarining bir qismini qoplash bo'yicha to'lanmay qolgan subsidiyalarni to'liq to'lash choralari ko'riladi